Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, bundan bir necha kun oldin qiynalib qolgan Moskvada bir opaxon haqida video chiqardik. Haqiqatan qiynalib, juda ham og'ir ahvolda o'tirdi. Hozir qisqacha videoni ko'rasizlar, do'stlar. Men oshna sexda ishlab shamollab qoldim. Muzdek suvda. Orqalarim og'rish boshladi. Keyin mana 2 oy bo'ldi. Qornim ishib ketdi. Macha o'tmay bolnitsaga bordim skoriy bilan. Etdan qaytarib yuborishdi. Polisiyada. Bunaqa azob tortmasdim O'zbekistonda bo'lganda. Bizda hech bunaqa kelgan skoriy ham atkaz qilib buna kasasta ilim taşıp gitmeydi. Ak getirdi nime bu sıya. Yoldan kolunu çözerdi. Bana kürdüyle dostlar, opanı korneyem şip getken, avvalgi qanaq kasalligini bilishmagandi. Bu video roliklarni Instagramga, YouTubega qo'yganimdan keyin определённо 70 mingga yaqin pul yig'ilibdi. Ekranlarga mana chiqarib qo'yamiz va ushbu opani bolnitsaga yuborishdi. Bolnitsada onkologik kasallik deb belgilashibdi. Opa hozir na uyga keta oladi, o'zingizlar bilasizlar, karantin tufayli. Bu juda ham achinarli holat. Qo'lim kelguncha do'stlar ushbu opaga yana yordam beraylik. Telefon raqamini ko'pchilik so'rayapti opani. Ekranga emas do'stlar, kommentariyada opisaniyada ham bo'ladi. Pastga o'tib telefon raqamlarini, shu bank karta raqamlarini qo'yamiz. Bemalol telefon qilib qo'l xabarini olishingiz mumkin. Iloji bo'lsa uyga ham borib bir ko'nglini olsanglar bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Opozgina sabr qilib tursa, mana shu yerda analizlar topshirilibdi, video roliklarni hozir ko'rasizlar. Analizlar topshirib, qo'ldan kelguncha yurtdoshlarimiz yordam qilishyapti. Opan hech kim yo'q ekan bu yerda. Yo'llar ochilsa, xudo xohlasa, nasib qilgan bo'lsa, opani yuborib yuboramiz. Demak, hozir video roliklar qo'yib beramiz. Aynan shu doktorxonaga borib, opani shu analizlar qilib, opani o'zini ham o'sha holahvolini ko'rsanglar, ancha tetiklashib qolgan. Hammasiga sizlar sababchisizlar. Kim shu yordam bera olmasa duo qilsin. Bir kommentariyaga ham bir sog'ayib ketishingizni xohlaymiz deb yozib qo'yinglar, like bosib, mana shunaqangi do'stlar pul bilan yordam qila olmasanglar, hech bo'lmasa duo, kommentariya va shu qo'llan keladi bir like bosish, bu pullik emas. O'zgina videoni kengroq tarqatinglar. Balki kimdadir shunaqa kasallik bo'lgan, yengib o'tgandir, maslahat berishadi telefon qilib. Iloji boricha ko'proq joyga tarqalish kerak video. Demak, hozir video rolikni ko'ramiz va o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar. Shunchalik yordam berayotganligi katta rahmat. Hammalaringiz tanjonlaringiz sog'siz. Umrlaringiz sog'siz. Mana siylab shunchalik yordam berishibdi. Alloh hammalardan rozi bo'lsin. Hammalari tanjonlari sog'lar uzoq bo'lib, mo'ylagan yerlarga Alloh yetkazib, kasbikorlariga barakala bersin. Hammalarining mushkullarini oson qilsin Allohim. Sog' salomat o'ynab kulib yurishlarini nasib qilsin iloyim. Rustamjon akamga ham rahmat shu narsani uyushtirgan iloyim martabalari bundan ham ziyoda bo'lsin tanjonlari sog' bo'lsin hamma o'ylagan niyatlaringizga Rustamjon Alloh yetkazsin Alloh qon topshirib chiqdim mana endi xudo xolisi ertaga javobi shunga qarab keyin kasalxonaga yotqizishadi. Hozir qon topshirdim. Mana do'stlar ko'rdinglar, opa ancha tetiklashib qolgan. Bundan biz ham xursandmiz. Mana shunaqangi hozir qiyinchilik paytida, karantin paytida
opaga qo'ldan kelguncha yordam qilyapmiz. Bundan biz faqatgina xursandmiz. Do'stlar, shu yerda yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Agar siz ham hozir qiynalib qolgan bo'lsangiz, oddiy qilib aytganda yeyishgan oningiz bo'lmasa, bemalol video murojaat qilib, WhatsAppimizga tashlab berishingiz mumkin. WhatsApp nomerini ham shu kommentariyada opisaniyada qoldiraman. Bemalol yo'lmay video rolik qilinglar, chunki bu hammaga kelgan to'y. Eng birinchi shu qariyalarga, onaxonlarga va farzandlari bor insonlarga yordam beryapmiz. Undan keyin shu yigitlarga. Agar video qilishga uyolsanglar, shu O'zbekistonda ishlagan pulinglar bor, chaqirtiringlar. Qiynalmanglar. Hammasi o'tib ketadi. Do'stlar, aslida koronavirus bizga ko'rasizlar mana gapimni, bizga birlikda bir-biriga mehribon bo'lishdi va bir-birini qadrlashni o'rgatdi. Aytadiku, bu Xudodan kelgan ofat, nima bo'lsa ham hammasi yaxshilik uchun. Kuch birlikda qo'llab-quvvatlaylik bir-birimizni, bir-birimizni qadrimizga yetaylik, bir-birimizni sevaylik. Hammalarga omad, hech qachon kasal bo'lmanglar. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha, xayr vatandoshlar. Omon bo'ling.